Yoz fasli endigina boshlangan bo'lishiga qaramay, yurtimizda havo harorati o'tgan yillarning mos davriga nisbatan ancha yuqoriligi qayd etilmoqda. Bilamizki, anomal isish sog'lig'imizga ham salbiy ta'sir ko'rsatmay qolmaydi albatta. To'g'ri aytasiz, ayniqsa bu borada keksalar va bolalarga, demak, xavfliligini ham inobatga olish kerak. Bu vaziyatda qanday yo'l tutiladi? Bunda yuqori harorat qachongacha davom etadi? Muxbirimiz mavzuni yaqindan o'rganib, mutaxassislarning bu boradagi tavsiyalari bilan tanishdi. Yoz jazirama kunlari bilan o'ziga xos, lekin bu haddan ziyod bo'lsa, biroz murakkabliklarga sabab bo'ladi. Buni barchamiz ham yaxshi bilamiz. Respublikamizda qayd etilayotgan anomal issiq haroratdan qanday saqlanish borasida shifokorlar o'z tavsiyalarini berib o'tishdi. Xususan yuqori issiq harorat surunkali kasalligi bor bemorlarga salbiy ta'sir ko'rsatishini qayd etishdi. Bugun kundagi issiq kunlarda yurak xuruji kasalliklar, ishemik yuragida kasalligi borlar, xafaqonligi bor kasallar, qandli diabet kasallar o'zini juda ham ehtiyot qilish kerak. Ular avvalambor kiyimidan boshlash kerak. Yengil, paxta kiyim. Agar ko'chaga chiqsa soyada yurish kerak. Bosh kiyim albatta bo'lishi shart. Va bu bemorlar suyuqlik ichishini doimiy ta'minlab berish kerak. 2 litr suyuqlik o'rtacha ichilishi shart. Suyuqlik ichmasa organizm qurib qoladi. Qurib qolish natijasida trombozlar paydo bo'lishi mumkin. Bu og'ir asoratlarga olib keladi bu bemorlarni. Ish qilish, jismoniy ish, hovlidagi ish, dachadagi ishlar bugungi kunda hammasi soat 11 gacha. 11 dan soat 4 gacha bu jarayon qilinmaydi. Bu optoni eng qizigan payti bo'ladi. Shuningdek, shifokor quyosh urganda bemorga qanday birinchi yordam ko'rsatish kerakligi borasida ham o'z tavsiyalarini berdi. Quyosh urganda birinchi bo'lib yordam bu quyosh urgan odam yotqizib qo'yib, oyog'ini ko'tarib qo'yish kerak. İşte boshiga ko'proq qon kelishi uchun asosan boshga kelayotgan qon kamayadi-da. Suyuqlik berish kerak. Agar yordam bermasa, unaqada shifoxonaga yotqizilishi shart. Yuzaga kelgan ob-havo sababli Toshkent yer usti metrosida poyezdlar tezligi pasaytirilishi ma'lum qilindi. Bu haqda Toshkent metropoliteni unitar korxonasi xabar bermoqda. Ya'ni havo harorati keskin ko'tarilishi natijasida harakat xavfsizligini ta'minlash maqsadida poyezdlar Toshkent yer usti halqa yo'lida soat 18:00 gacha soatiga chegaralangan tezlikda harakatlanadi deyiladi xabarda. Harakat tezligi qachon yoki qanday holatda o'z holiga qaytishi xususida hali ma'lumot taqdim qilinmagan. Gidrometeorologiya xizmati ma'lumotiga tayanadigan bo'lsak, respublikamizga yuqori harorat massalari Eron hududidan kirib kelmoqda. Hafta yakuniga qadar ushbu anomal issiq harorat saqlanib turar ekan. Ushbu hafta davomida yurtimizda asosan quruq va issiq ob-havo bo'lishi kuzatilmoqda. Yog'ingarchilik kutilmaydi. Faqat respublikamizning tog'oldi va tog'li hududlarida ba'zi joylarda qisqa muddatli yomg'ir yog'ishi momaqaldiroq bo'lishi mumkin. Mazkur ish haftasi davomida ko'pchilik viloyatlarda havo harorati kechalari 22-25 daraja, kunduz kunlari 37-39 daraja, janubda va cho'l hududlarimizda esa 40-43 daraja, ba'zi joylarda esa 43-45 darajaga ko'tarilishi kuzatilmoqda. Jazirama kunlarda quyosh urishidan ehtiyot bo'ling. Bunday vaziyatlarda bosh kiyim kiyishni yoki bo'lmasam mana bunday soyabonlar tutib olishni esingizdan chiqarmang. Shifokor tavsiyalariga amal qilishni ham unutmang. Siz har kimga va har joyda sog'lom holatda keraksiz. Shahribon Hojiyeva, Sirojiddin Husanov, Yoshlar.